rasululloh alayhissalom agar namozxonni oldidan o'tishlikda qanaqangi yomon narsa borligini bilganlaringda edi qirq bo'lsa ham o'tirardilar deganlar bu degani nima degani qirq sekund qirq minut qirq soat qirq kun qirq yil namoz o'qisa ham turib ketmasding degan o'tirarding qachon namozxonni oldidan o'tib ketishlikda nima borligini bilganingda ya'ni bu degani qaysi darajada yomon ishligini qaysi darajada gunoh ekanligini bilganingda pottillamaseding degani bu degani bugunchi bugun hech qanaqa bir jo'yalik ishi yo'q masalan yer qimillab bosib qolyapsa mayli chiqib keting misol yonimizdagi odam tappat ushidan ketib qolsa ko'tarib olib chiqib keting mayli yo qanaqadir yozilib ketadigan yozilib yozilioradigan darajada qizil svet o'chib yonayotgan bo'lsa mayli chiqing jo'yalik bir ish yo'q chiqib olib eshitadi alo deydi yo nos chekadi shu xolos boshqa hech nima ishi yo'q yo abitga boradi yo oshni solaolmay kutib turgan bo'ladi to'rtasi shu xolos ko'ryapsizmi biz bugun qilayotgan 4 dona amalimiz bilan xotirjam bo'lib qoldikda biz o'zimizni o'zimiz uzumuz 4 dona amal bilan aldaydigan bola bo'lib qoldik mo'min bo'lib bu qoldik bugun bizni fazilatlar aldab qo'ydi ya'ni qanaqa qisabunaqa svo namozni o'qisa bunaqa savo yo'q gap yo'q bu yaxshi bu narsalar lekin o'zizga o'zingiz savol bering mana man deb o'zimga siz sizni deb o'zizga savol bering yaxshiliging ko'pmi yomonliging ko'pmi savol bering o'zizga ochig'ini aytganda tan olganda akalar yaxshilikdan ko'ra yomonligimiz ko'proq ko'proq shuning uchun tezroq o'gnash kerak